Bilasizmi, oyog'imiz o'zgarmoqda. Tishimiz, yag'rin va ko'zlarimiz ham boshqacha bo'lib boryapti. So'nggi yarim asrda oyog'imiz 2 razmerga o'sgan. Nega? Oyog'imiz 500,000 yil oldin bizga yangicha imkoniyatlar berdi. Biz uzoq yo'l yuradigan, yuguradigan va ovlaydigan mahluq bo'ldik. Oyog'imiz kaftidagi yoysimon botiq ham kuchli, ham qayishqoq. Biroq taxminan 40,000 yil oldin ajdodlarimiz ilk oyoq kiyimi yaratdilar. Xuddi shu paytda mushak paychalarimiz kichraya boshlagan. Xullas, poyabzal oyog'imizni zaiflashtirgan. Buning ustiga biz kam yuradigan bo'ldik. Rivojlangan yurtlarda 80% odam o'tirib ishlaydi. Uyda ham ko'p o'tiramiz. Poyabzal va kam harakatlik bois oyoq kaftimiz botig'i kuchsizlashdi. Oyog'imiz yassilashib, bo'yiga o'sa boshladi. Badavlat davlatlarda har 3-chi odam yassi tovon. Bu esa bug'un va umurtqada ham muammolar keltirib chiqaryapti. Oqibatda harakat yanada cheklanayotir. Oyoq kafti va tovon mashqlari mushaklarni kuchaytiradi. Balki shu asno oyog'imiz o'zgarishini biroz to'xtatarmiz.